السلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته Saodatning sabablari degan mavzuda dars qilayotgandik. Bugun 5-sabab. Bugungi mavzuyimiz nohaq tanqidga qanday munosabatda bo'lasan? Hayotda hammamiz tanqidga uchraymiz. Tanqid qilishadi. So'zimizni, fe'limizni, harakatlarimizni, yurish-turishimizni. Gohida bu tanqidlar o'rinli bo'ladi. Quloq solsangiz, haqiqatda aytayapti, tuzatsa bo'ladi. Diqqat qilib mulohaza qilsangiz, haqiqatan bu narsani bundan yaxshiroq qilish mumkin edi. Lekin ba'zida mana shunday bir noo'rin tanqidlarga ham duchor bo'lasan. Ta'na malomatlarga, hatto tuhmat, bo'xtonlarga. Mana shunday holatda inson tushkunlikka tushadi. Qilayotgan ishini qilgisi kelmay qoladi. Qo'lini tushirib oladi. Hafsalasi pir bo'lib ketadi. Xo'p, mo'min odam mana shunday bir noo'rin tanqidlarga, nohaq tanqidlarga qanday munosabatda bo'lishligi kerak? Odamlarning ahmoqlari, tenteklari Xoliq subhanahu va taoloni, roziq bo'lgan Haq taoloni so'kishdi. Yakka yagona bo'lgan Alloh taoloni haqorat qilishdi. Alloh taboraka va taolo hadis qudusiyda aytadi: "Shatamani ibn Adam. Odam bolasi meni so'kib haqorat qildi. Walam yakun yanbaghi lahu an yashtumani. Unga bunday qilishlik, meni so'kishligi to'g'ri bo'lmas edi, lozim bo'lmas edi. Yu'zini ibn Adam. Yasubud dahra. Odam bolasi menga aziyat beradi, zamonni so'kadi. Va ana dahru biyadil amr. Men zamonman. Zamon menman. Hamma ish meni qo'limda. Uqallibul layla wan nahar. Kun bilan tunni o'zim almashtirib turaman. Amma shatmuhu iyaya qawluhu inna li waladan. Endi meni haqorat qilishiga kelsak, odam bolasi Allohning bolasi bor dedi. Men esa tug'maganman, tug'ilmaganman va menga biror kimsa teng emas. Allohni haqorat qilyapti odamlar. Endi mana shunday tabiatli insonlardan sen bilan men birodar nimani kutishimiz kerak? Agar sen hayotda bir yutuqqa erishsang, muvaffaqiyatlarni qo'lga kiritsang, ko'pchilikda bo'lmagan yaxshiliklardan qo'lga kiritsang, albatta achchiq, noo'rin tanqidlarga, malomatlarga, hatto tuhmat, bo'xtonlarga ham duch kelasan. Hayotda nimagadir erishgan bo'lsang, albatta seni mana shunday bir nohaq tanqid qilishadi, malomat qilishadi, tuhmat, bo'xton qilishadi. Mana shunday ishlar bilan mashg'ul bo'lgan odamlarga albatta duch kelasan. Bunaqa odamlar avvalan bor edi, hozir ham bor, bundan keyin ham bo'ladi. Seni endi tanqid qilishni boshlashdi. Demak, endi bilding bunaqa odamlarning borligini. Chunki nimagadir erishganingdan keyin tanqid qilishni boshlashdi. Endi ozgina bir muvaffaqiyatga erishding, tijorating yurishdi, hurmating oshdi, qo'lingga bir narsa keldi, mana endi ko'raver. Mana endi shunaqa odamlarning ham borligini ko'raver. Bunaqa odamlar birodarlar tinchimaydi. To teshik topib ketib ketmaguncha, yo ko'tarilib ketishlik uchun osmonga bir shoti topmaguncha, narvon topmaguncha bunaqalar hargiz tinmaydi. Modomiki sen bilan men mana shunga o'xshagan odamlarning orasida yashar ekanmiz, tayyor turishimiz kerak. Nimalarga? Ko'zimizni yoshlatadigan ishlarga, bizni xafa qiladigan so'zlarga. Bular tinch qo'ymaydi. Chunki ne'mat egasi borki, unga hasad qilinadi. O'zicha. Yangi mashina minibdimi? Yangi mashina minmasang ham gapiradi. Endi mashinadan ayrilib piyoda yursang, piyoda qopti-yu. Bora o'tirgan odam qoqilmaydi. O'lik yetdi odamlar tepishmaydi. Birodarlar, kamchilik bo'lishi mumkin hammamizda. Yuribsimi? Yurgan, tikka turib yurgan odam qoqilishi mumkin. Xato bo'ladi hammamizda. Endi shu tanqidni to'g'ri qilayotgan odamlar bor va noo'rin tanqid qilayotgan odamlar bor. Shunday odamlar bor. Agar sen ulardan o'zib ketsang, ilmda, odobda, mol va davlat to'plashlikda, sen ularning ko'zida gunohkorsan. Seni aybing o'tib ketganing bo'ldi. Endi sen uchun hech qanday tavba yo'li yo'q. To erishgan yutuqlaringdan
va Alloh senga ato qilib qo'ygan ne'matlardan ajralmaguningcha seni hech qachon bunaqalar tinch qo'yishmaydi. Maqtovga loyiq har qanaqa sifatingdan, ulug'likni har qanaqa ko'rinishdan ajralmaguningcha seni o'z holingga tashlab qo'yishmaydi. To sen ham ularga o'xshab yalqov, baxtsiz, ahmoq, tentek, befahm, befarosat, tugab bitganlar qatoriga kirib qolmaguncha seni hargiz tark qilishmaydi. Ular ayni shu narsani xohlaydi. Chunki sen o'tib ketding ulardan. Ularni ana shu noo'rin tanqidlariga, hasadlariga sabr qilsang, senga ulug' ajr va mukofotlar bor, birodar. Undan tashqari, seni noo'rin tanqid qilishlari seni qadringni oshiradi. Chunki qadrsiz odamga nima qilinmaydi? Hasad qilinmaydi. Uchragansizlarda, to'g'rimi? Bora menga nima deb o'rgis keladi. Pul olmayotgansiz, Alloh uchun deb qilyotgansiz, kelasiz, unisi u deb ketadi, bunisi bu deb ketadi, bor yo'qol o'lib ketdingiz. Agar shunday qilgan bo'lsangiz, oxirat uchun, savob uchun, din uchun, el uchun, mamlakat uchun bir xayrli ish qilayotgan paytingizda ozgina shunaqa bir sassiq suruv gaplarga quloq solib tashab ketar ekansiz, ular xohlagan narsani berib qo'ydingiz. Demak, sen ularning so'ziga, noo'rin tanqidlariga, haqoratlari va bo'xtonlariga sabr bo'lishing kerak. Sobit turishing kerak. Xuddi Uhud tog'idek. Harsang tosh ko'rgansizlar, katta bo'ladi, o'zini borligini va qudratini isbotlashlik uchun sobit turadi. Mana shu harsang toshdek turgin birodar. Kessakni mana shu harsang toshga otsa, kessak kelib tegadida toshga parcha-parcha bo'lib ketgandek, agar sen sobit tursang, bunaqalarning gaplari keladida parcha-parcha bo'lib yo'qib ketaveradi. Bularning so'zlariga parvo qilma. Agar ularning so'ziga parvo qiladigan bo'lsang, ta'sirlansang, siqilsang, asabiylashsang, ular xohlayotgan narsani bergan bo'lasan. Bee'tibor bo'l, qo'riladi ular. Gapirsang ham qilaveryapti, gapirmasang ham qilaveryapti. Maqtasang ham indamay ishini qilyaptimi, qo'rilib tugaydi. Demak, unaqa odamlarga beriladigan javob nima ekan? Indamasdan ishini qilaverishing. Ular bunaqa odamlar nimani xohlashyapti? Ayni shu narsani. Ular seni hayotingni, umringni kir bo'lishini, seni baxtsiz bo'lishini istaydi. Hali payg'ambarimizning hayotidan, payg'ambarlarning hayotidan misollar aytib beraman. Subhanalloh. Bu darslarimiz, mana darsimizni boshida aytdik, silsilani. Agar qalbingizni ochib qabul qilsangiz, qalbingizga mana shu yerda aytiladigan o'lchov tushunchalarni mahkam joylab olsangiz va shu bilan yashasangiz, siz saodatli inson bo'lasiz. Muhimi o'lchov va tushuncha. Agar o'lchov tushunchangiz to'g'ri bo'lsa, dunyodagi saodatli, baxtli odam siz bo'lasiz. Chunki bundaylarning hayoti ayni mana shunday. O'zlarini qo'lidan hech narsa kelmaydi. Birovga foydasi tegmaydi. Hayotda biror bir narsaga erishmagan. Ishi o'tirib boshqalarni muhokama qilish. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning hayotiga murojaat qilamiz. Rasululloh Tabukka qo'shin tayyorlaganlarida mana u zot hayotida qatnashgan oxirgi g'azot. 30 ming kishilik qo'shin yig'ildi. Rasululloh mana shu qo'shinni jihozlagani musulmonlarga infoq ihson qilinglar dedilar. Shunda kimdir katta pul olib keldi. Kimdir ozroq narsa olib keldi. Borini olib keldi. Munofiqlar, o'zi munofiq. Bir chekada o'tirib olib, ozgina narsa olib kelgan odamni ko'rib turib, 2 kilo xurmo olib keldi. 30 minglik kishiga 2 kilo xurmo olib keldi. Endi topgani shu. Olib kelsa, shu ham Ihsonbek, shuni ham olib keladimi? Uyatmaydimi? O'zi munofiq, o'zi hech narsa qilmaydi. Endi bir sahoba katta mablag'da olib kelsa, qarab turib, riyo deydi. Riyo. Bu xo'ja ko'rsinga qilyapti. O'zi munofiq, o'zi hech narsa qilmaydi. E'tibor beringlar-da, shunaqa hammani ta'na ma'lumot qiladigan, hammani muhokama qiladigan, g'iybat qiladigan odamlar o'zi hech narsa qilmaydi. To'g'rimi? Bizning aybimiz nimada? Bizning aybimiz shunaqa odamlarga e'tibor berib, ularning qadrini ko'tarishimiz. Bunaqa odamlarni agar bir daraxtga o'xshatish kerak bo'lsa, ular shunaqa daraxtki, na soyasi bor, na salqini bor, na bargi bor, na mevasi bor. Ularni maza bemaza so'zlarga e'tibor qilsang, birodar, ularning narxini oshirgan bo'lasan.
Shuning uchun ularga parvo qilma. Ularni unini o'chirmoqchi bo'lsang, ularga javob bermoqchi bo'lsang, nima qilish kerak? Yana ham o'zingning ishingda peshqadam bo'l. Yana ham kattaroq muvaffaqiyatlarga erish. Yana ham katta cho'qqilarni egalla. Shunda ularga sen javob bergan bo'lasan, shunda ularning og'ziga muhr uriladi. Ma'qulmi? Ularga o'sha kishi ishini tashlab qo'yadigan bo'lsang, ular xohlagan narsani berasan, chunki pitga o'chashib kiyim kuydirilmaydi. Alloh taolo nima deyapti? "Wala taghzana alayhim wala taku fi dayqin mimma yamkurun." Ey Muhammad alayhisalom, ularni ustida mahzun bo'lmang va ularni qilayotgan makr hiylalaridan siqilmang. Shundan ogoh bo'l, birodar. Ularni qilayotgan makr hiylalaridan qalbing siqilmasin. Ularga e'tibor berma. Chunki it hurar, o'tadi karvon. Qarangda, karvon boshi karvonni boshlab ketyapti. Xalq uchun, yurt uchun kerak bo'lgan ustida mahsulotlar bor. Agar u karvonni yetalab ketayotganda, unga hurayotgan itlarga to'xtab, har bittasiga yerdan olib kessak otaversa, nima bo'ladi? Bilasizmi? Karvon to'xtaydi, yuklar manziliga yetmaydi, omonatlar zoyi bo'ladi. Itlarni ko'pligidan kessak otaverib, kessak tugab, har bitta kessakda 2 so'mdan olib o'tishga to'g'ri keladi. Sen shukr qil, birodar. Sen shukr qil. Chunki sen insonlarga foydali bo'lgan yuklarni ko'targan karvonsan. Sen shukr qil, shunaqa itlardan qilib qo'ymabdi seni. Ularga parvo qilma. Ularni qilayotgan noo'rin tanqidlari faqat seni qadringni ko'taradi xolos. Seni jamiyatdagi hurmating, mavqeingga qarab turib tanqidlar keladi. Faqat qo'lingni tushirib olmagan. Chunki sengacha ham bo'lgan bunaqa odamlar sendan keyin ham birodar mevali daraxtga tosh otiladi. Mevasi daraxtga, terakka birov tosh otmaydi. Bunday odamlar, bunaqa noo'rin tanqid qiladigan, tuhmat, malomat qiladigan odamlar Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallamni ham kamchilik topishgan. Xayru xalqillah bo'lgan Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallamning ishidan ham kamchilik topishgan. Rasululloh ana shu g'animalarni taqsim qilayotganlarida bir kishi kelib aytdiki, bu ishda adolat bo'lmadi. Ey Muhammad, Allohdan qo'rq dedi. Payg'ambarimiz aytdilar, senga voy bo'lsin. Agar men adolat qilmasam, kim adolat qiladi? Menga samo ahli ishonadi-yu, maloikalar ishonadi-yu, sen ishonmaysanmi dedi. Muhammad bu ish bilan Allohning yuzini ko'zlamadi dedi. Ibn Mas'ud aytadi, men payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning oldiga borib, uni so'zini yetkizdim. Noroziligidan Rasulullohning yuzi o'zgardi. Keyin Alloh Musoni rahim qilsin. Tahqiq bundan ham ko'proq ozorlaganida sabr qilgan edi. Musa alayhisalomga nima aziyat bergan edi qavmi? Noo'rin tanqidlarga qanaqa munosabatda bo'lasan? Men misollarda aytayapman. Odamlar Allohdan shuncha ne'matni olib turib, Allohning bolasi bor, xotini bor deb Allohni so'kib turgan bo'lsa, shunaqa tabiatli odamlardan sen bilan men nimani kutishimiz kerak? Musa alayhissalom haqida Alloh taolo aytadi. Mana payg'ambarimiz aytayaptilar, Musoni Alloh rahim qilsin. Bundan ham qattiq aziyatlarga duch kelganda sabr qilgan. Nima degan edi? Musa alayhissalomga qavmi. Astagfirullah. Ya ayyuhallazina amanu la takunu kallazina azaw Musa fabarrahu Allohu mimma qalu va kana indallohi vajiha. Ey mu'minlar, Musoga ozor bergan kimsalar kabi bo'lmanglar. Bas Alloh Musoni ular aytgan ayblardan pokladi. U Alloh nazdida obro'li kishi edi. Muttafaqun alayh bo'lgan hadisda mana shu Banu Isroilni Musa alayhisalomga bergan aziyatlardan bittasi payg'ambarimizning tilidan rivoyat qilinadi. Banu Isroil deydi Rasululloh sallallohu alayhi vasallam yalang'och bo'lib cho'milishar edi. Bir-birlarining avratlariga qarardi. Musa alayhisalom esa hayoli zot bo'lganligi uchun yolg'iz yuvinardi. Shunda Banu Isroil vallohi Musoni biz bilan birga yuvinishdan uning badanidagi ishig'i borligi to'sadi deydi. Grija deyiladi yoki bir quvug'ida ishig'i bor degan aybni nisbat qilishar edi. Kimni ayblashyapti?
qulchilikdan olib chiqib ketgan, Misrni o'zida 9 ta mo'jizani ko'rsatgan, dengizni yorib o'tib ketib, Firavnni cho'ktirgan Musa alayhissalomni, o'zlaridan bo'lgan payg'ambarni, shuncha musibatlardan olib chiqib ketgan payg'ambarni ayblashyapti. Kimlar? Banu Isroil o'zining qavmidan bo'lganlar. Payg'ambarimiz aytadilar, Musa alayhissalom kunlarning birida yuvinish uchun bordi. Kiyimlarini yechib bir toshning ustiga qo'ydi. Qo'yishi bilan tosh uni kiyimlarini olib qochib ketdi. Tosh yurib ketdi, Allohning mo'jizasi bo'ldi. Musa alayhissalom toshni izidan quvib yugurib ketar ekan qichqirardi. Kiyimim, tosh deb. Yalang'och holda kiyimini quvlab ketar ekan, Yahudlar Musa alayhissalomni ko'rishdi shu holatda. Va aytishdiki, "Ha, vallohi Musoni bironta aybi yo'q ekan" deyishdi. Keyin kiyimini olib toshni urib qoldi qo'ldagi asosi bilan. Abu Hurayra roziyallohu anhu aytadi, albatta ana shu toshda Musa urgan 6 ta yoki 7 ta iz bor dedilar. Shunaqa tabiatli odamlarning ichida yurib, men ulardan nimani kutishimiz kerak? Musa alayhissalomga shunaqa muomala qilishdi, endi nima deymiz? Musa alayhissalom Alloh taologa yolvordi. Parvardigor, odamlar meni tillari yomonlashdan tiyishsin deb duo qildi. Parvardigor shunday qilganki, meni qaytib yomonlashmasin. Mumkin ish-a? Allohga mumkin ish-a? Alloh qodir bu ishga. Shunday qilganki, meni yomonlamasin qaytib bo'lar. Alloh taolo dedi: "Ey Musa, sen so'rayotgan narsani o'zim uchun ham qoyim qilmaganman. Ular meni so'kishsa ham, haqorat qilishsa ham, men ularni yo'q qilib tashlamayman, balki rizqlarini ato qilaveraman. Sen birodar ularni og'izlarini yopib qo'ya olmaysan. Tillarini bog'lab qo'ya olmaysan. Ammo ularni tanqid ma'lumotlarini beparvolik bilan, ularga e'tibor qilmaslik bilan to'xtatib qo'ya olasan, ularni ko'mib qo'ya olasan. Qul mutu bi g'oydikum. Mana shu adovatinglar bilan, jiniylar bilan o'lib ketinglar deb ayting. Agar hammani rozi qilaman deyotgan bo'lsang, hammani nazarda mahbub bo'laman deyotgan bo'lsang, butun olamni ko'zida ayblardan pok bo'laman deyotgan bo'lsang, sen shu orani xom sanabsan. Sen amri mahol ishga intilibsan. Sen qilib bo'lmaydigan ishga kirishibsan. Chunki hikmatda aytilganidek, irdoun nasi g'oyatun la tudrak. Odamlarni rozi qilish yetib bo'lmaydigan orzu. G'arb adiblardan biri aytadi, sen to'g'ri ishni bajarganda, keyin har qanaqa pastkash, noo'rin tanqiddan yuz o'gir. Seni ranjitadigan so'zga javob berma. Maqola va she'rga javob berma. Chunki odamlarni yarmi sen haqingdagi tanqidni o'qishgan bo'lsa, unutib bo'lishdi. Endi qolgan yarmi bo'lsa, u tanqidni eshitmagan ham, o'qimagan ham. Kuyinma. Senga yozilgan tanqidni, senga qilingan noo'rin tanqidni qaytaraman deb raddiya yozmoqchi bo'lsang, seni raddiyani ko'pchilik odam tushunmaydi. Chunki nimaga raddiya berayotganligini bilmaydi-da. Shuning uchun bunaqa tanqidlarga raddiya berib, mavzuni chigallashtirma. Tek qo'y. O'zi o'chadi, qoladi. Odatdachi yana bitta narsada, mana hozir ko'payib ketdi-yu, palonchiga atvet qildi. To'kinchiga atvet qildi. Palonchini o'rniga qo'yib qo'ydi. Palonchini unni o'chirib qo'ydi. O'zi u domla 7 yil burun qilgan bu masalasini. 7 yil bo'lgan qilgan ma'ruzasidan qirqib turib, palonchiga atvet qildi. U domla u artist bilan ishi ham yo'q. Unaqa artistning borligini bilmaydi ham. Palonchiga atvet qildi. Odatda har qanaqa mavzuni dolzarbligi ukalar 3 kun bo'ladi. 3 kundan keyin odamlar esdan chiqaradi. Agar tek qo'ysangiz 3 kunda yo'q bo'ladi. Agar raddiya bersangiz, soviyotgan qozonni yana qaynatasiz. Ma'qulmi? Javob bermang. Tek qo'ying. Natijada kim yutadi? Agar raddiya bersangiz, o'sha bo'yiga hasadgo'ylar yutadi. Hakimlardan biri aytadiki, odamlarning bir-biridan topish bilan ovoraligi shu darajadaki, sen bilan bizni borligimizni ham unutishib qo'ygan. Ular o'zlarini tirikchiligini to'g'rilash bilan shu darajada mashg'ulki, sen bilan men o'lib ketsa ham sezishmaydi ham. Ozgina sabr qil, bunisi ham o'tib ketadi. Axir qora bulutni tarqaganini, qattiq shamolni to'xtaganini, jazirama issiq va qahraton qishni sovug'i ham tamom bo'lganini ko'rmaganmisan?
Sabr qil, bunisi ham o'tib ketadi. Chunki yomg'ir abadiy yog'maydi. Lan yadurrukum illa adha deydi Alloh taolo. Ular sizlarga ozor berishdan boshqa hech qanday zarar yetkaza olmaydi. Faqat yuragingni siqadi. Asabingni o'ldiradi, lekin hech narsa qila olmaydi. Wala tuti'il kafirina wal munafiqina wada adahum wa tawakkal ala Alloh va kafa billahi vakila. Siz kofirlar va munofiqlarga bo'yinsunmang. Va ularning ozor aziyatlariga parvo qilmang, hamda Allohga tavakkul qiling. Allohning o'zi yetarli vakil va homiydir. Bunaqa odamlar avvalon bor edi, hozir ham bor, bundan keyin ham bo'ladi. Mana birodar, pastkash, tuban, bema'ni odamlarni noo'rin tanqidlarga qanday muomalada bo'lishing kerakligini bilib olding. Ularni o'zini holiga qo'y. Bunday toifalar Allohgaki shunaqa munosabatda bo'lishar ekan, o'zlarining payg'ambarlargaki shunaqa muomalada bo'lishar ekan, endi sen bilan men ulardan nimani kutishimiz kerak? Ularga parvo qilma. 5-sabab, nohaq tanqidga qanday munosabatda bo'lasan? Aqulu qawli hada va astaghfirulloh li va lakum. Assalomu alaykum va rahmatullohi ta'ala va barakatuh.